assalomu alaykum umarjon aka yaxshimisiz vaalaykum assalom boburjon xush kelibsiz salomatligingiz yaxshimi aka tinchmisiz rahmat o'zingiz yaxshimi aka mana rolik chiqarmaganimizga ham ancha vaqt bo'libdi albatta hozirgacha yurtdoshlarimiz mana shu mini traktor haqida ma'lumotlarni so'rab turishadi shu yurtdoshlarimizga qiziqqan yurtdoshlarimizga yangilik bo'lsin degan maqsadda yana tashrif buyurdik hozir adashmasam yangiliklar bor shu traktorimizni batafsil ma'lumotlarini aytib o'tsangiz va mutaxassis sifatida foydali maslahatlarni ham berib o'tsangiz albatta biz bundan xursand bo'lamiz albatta sizni ko'pchilik taniydi agarda yangi ko'rayotgan yurtdoshlarimiz bo'lsa tanishtirib o'taman bu akamiz mana shu mini traktorni noldan boshlab turib ixtiro qilganlar hozir batafsil ma'lumotlarini birgalikda ko'rib o'tamiz aka demak ma'lumotlarni aytib o'tsangiz rahmat albatta yurtdoshlarimizdan minnatdorman ko'pchilik mana zakaz qilyapti ko'pchilikka tayyorlab berdik yana qo'shimcha so'rashlar bo'ladi nima xohlasa qanday xohlasa razmerda qilib berdik odamlar minnatdor mana ishlab turibdi yana xudo xohlasa qilib beramiz qo'ldan kelgancha bu safargi traktorimizda ancha o'zgarishlar bor oldingilarda bitta yarimta bo'lgan baribir <laughs> kamchiligi bo'ladi o'sha kamchiliklar bartaraf qilinib ancha takomillashgan ko'rsatib o'tamiz bu bu galgi yangiligimiz traktorimiz razmerlari ham o'zgargan katta kengligi bir yigirma ikkita katta tushadi xohlagan razmerda zakaz qilsa shu shu razmerda qilib beraveramiz bu safargi traktorimiz mana bir bir yigirma kengligi gidravlika sistemada bu ko'tarib tushirishlari hammasi gidravlikali keyin bu yerda dinam qo'yilgan zamokka staterga yo'nadi mana bu yerda зamogi ham bor manao'z staterga yonadi keyin o't kuchi küçü, o't kuchini so'raydi odamlar o'tkuchi kuchi yigirma beshta motori buni katta motor, 190 motor. Benzinli, e, bir yuz to'qson deydi bir yuz to'qsonlik o'n beshta o't motor benzinni benzinga yuradi karterli karterga bir litr moy quyasiz ishlagan paytda nagruzka ishlagan paytida soatiga bir yarim litr benzin rasxod qiladi balonlari oldi o'n ikki orqasi o'n olti olti yarimga o'n olti balon ingichka e, keyin mana bu yerda orqasida ham e, agregatlari o'zgargan oldingilarida bitta agatni minib yuradi bu qo'shaloq agat bilan qo'sh agat bilan tortadi keyin mana puligi keyin mana puliglari mana bu yerda замoklari o'rnatilgan mana bu xohlagan razmerga qo'yib ishlataverasiz xohlasangiz hammasiga bittadan oyoq o'rnatib olib chizillab haydob qilsa ham bo'laveradi mana ular siljiydi bu yoqqa bu yoqqa xohlagan razmerga qo'yaverasiz keyin yana bu tomonda gidravlikali mana bu yerda gidrobaoкlar bor buyoqdan mana mana yerda gidrobachok moy quysiz gidravlikani moyi shu to'rt litr sig'imi bu yerda akkumulyator bor Aa, bu yerda ключ man anjomlarni solib qo'yadigan sandiqchasi bor hozir <laughs> aka bu yerda gidralika deyapsiz bu gidralika bachok nima uchun rul uchunmi yo'q rul uchun emas bu bu silindr mana bun qo'yilgan şey e, nasos orqasini ko'tarib tushirish uchun o'shani Ha, hozir mana bu e, texnikani tushirib ko'tarish uchun maxsus gidralik e, moslama

Ha. bu traktorimizning detallari mana bu kuzov qismlari qanaqa detaldan qilingan Mana kuzov karkazlari albatta hali qalin o'zimizni eski shiviller qalin baquvat haligilardan ramalardan tayyorlangan mana ichkarida o'zi kesilgan qismini ham ko'rsataman mana bu. juda mustahkam bu ramasi buni ulanmagan promoy, to'g'ri rami. profillari ham eng qalin qalinligi 0.6, 0.7 profillardan qilingan mana bu rулaвой kaloнкasi <laughs> bu жigu Jiguli. karobka rul kalonka задный мост jiguli qolgan narsasi jiguliniki emas mana bu rуловой kalonkasi jigулi karoбka jiguli задный мос жигуli jigulini qolgan narsasi ishlatilmaydi odamlar o'ylaydiki haligi jiguli deb o'ylaydi yo'q o'sha karobka rulaвой kalonka задний мос jiguli bo'ladi xolos qolgan narsasi hammasi boshqa haligilardan detallardan tayyorlayman mana bu dinam qismichi dinam bu dinam ham jiguli dinammi yo'q bu dinam o'zimizni ttz dinamlar o'n ikki vot traktorniki a traktorniki traktorni dinamo keyin oldingilari ремент передачи bo'lgan rementni yo'qotib sep qo'yganmiz haligi qilib вqilib o'shalarni yo'qotib sepli qilganmiz ha sepli sep uzilmaydi boshqa bo'lmaydi ha motorni mustahkamroq qilib turib keyin ani zo'riqish bo'lmaydi bukсовать qilish bo'lmaydi kuchiga kuch qo'shiladiki kam bo'lmaydi ho'p aka buni motori haqida ma'lumotlarni aytib o'tsangiz albatta hmm. bu texnikamizni motori juda yam qiziq bu motorimiz xitoyda ishlab chiqarilgan motor mana o'zimizni xitoyda ishlab chiqarilgan motor haligi matobloklar chiqqan hozirgi matobloklari o'n beshtaotkuchli benzinli matokni motori motorni o'zini karobkada o'zim alohida sotib olib kelaman o'rnataman yo motoblokdan yechib olinmaydi bu tayyor keladi o'shani o'rnataman qolgan detallarini hammasini o'zim yasayman mana oldigi oldi sapa deydi buni man bu qalin buravoy trubadan qalinligi bir santimetr buni manau trubalar mana u larga o'rnatilgan hammasi yechilib mana bu shponka qoqilib hammasi juda mustahkam yechilib moylab qaytib tersa bo'ladigan qilib tayyorlaganman rulovoy tyagasi ha jigulimi bu oldingi rulovoy tyaga jiguli mana u oldingilarida mana bu yerda jichcha picha shu kamchiligi bo'lgan o'shani qilganmiz hozirgisida demak bu traktorimiz takomillashgan ancha takomillashgan oldingi kamchiliklarni yo'qotib turib tayyorlagansiz ha kamchiliklari yo'q замокka yonadi tezligi o'ttiz qirq o'ttiz qirq yuradi eng sekin sekin polojeniyasi sekundiga bir metr odatda traktorlarni ko'rganmiz mana bu gulshetr qismi yuqori qismda bo'ladi ha lekin buni hozir yon tarafda pastga qaratib qo'ygansiz ha buni pastga tushirganimni sababi bu asosan e, as shu bog' bog'ga moslashgan bog'larni bog'dorchiliklarni hisobga olib daraxtni shoxlari bor boshqasi bor gulshir tegib sinaveradi o'shani o'shani hisobga olib pastga tushirib mana tutuni chiqish çı... holatini ham hisobga olib odamga halaqit bermaydigan holatda o'rnatib shunaqa qilganman buyog'i mana buni puligi ham bor omocha edi mana uchtalik bu uch korpusli buniki bemalol haydashga kuchi yetadi yigirma e, besh o'ttiz santimetr chuqurlikda haydaydi Bu detayları da kesem, hani bu stoker dedi, özümüzde kültüvasiya, özümüzde traktörlerde işletilirdi. Bu mene, mene de özgürüş, holatları bu, holagans. Üstünde özgürtürüp işlete verirdi. Şey Rigroku böyledi, yeçiledi, koyuledi, mene zamokları bu. Kıyım, mene detayları, mene atval değildi, bu kayın, kalın, stal, stal, metaldan tevlenen listan. Bunun için lemek. Bu, bu yalnız stalnoy metraldan tayarlandı. Hani e, yeğilip, ishqalanib ketmaydi hozir buni traktorimizga o'rnatib turib yer haydaganimizda mana bu metallari egilib ketmaydi a egilib ketmaydi juda mustahkam. bu sinovdan o'tgan haydab ko'rganman ava avval haydab ko'raman kamchiligi bo'lsa to'g'rilayman. keyin buni mana bu yerda g'ildiragi ham bor ai narigi traktorni g'ildiragini ishlatmagandan keyin bunga o'rnatib ishlatsa bo'laveradi botib ketganda g'ildira bilan regirovkа qilib razmerga qo'yib olaveradi balonlar diskasi mana bu balonimiz olti yarimga o'n olti balon o'zimizda ishlab chiqariladi bars o'zimizni o'zbekistonda chiqadi diskasi o'n olti diska oldi, oldi mataloklari kichkina diska baloni <laughs> u ham oldingilari bunaqa emas edi hozir buni mana bo qilib ancha mustahkam diskalarni qo'yib mustahkam balonlarni qo'yilgan mana ph hammasi joyida bu bukilib sukulib ketmaydi hozir aka bu traktorimizni noldan boshlab o'zingiz yasaysizmi yoki qandaydir detallarini qayerdadir yasatib keyin terasizmi bu traktorni hamma narsasini o'zimiz noldan tayyorlayman o'zimizni mahalliy xomaayodan tayyorlayman n ayrim detallarini tokir Ve bu arada işte albatta tavolat kelama. Ben mesela bizim ular şeyler geldiğim yok. Yani de aspa bu skunam yok. Kogan kısmını ne mi kira bese? Uh, kandaydır işte nokta tavolat diye ular şeyse bese işte konular tokerler gibi bu tavolat kelama. Koganın özüm terif, yurgüzip, hayda. Şimdi odan ötkezip ki, egesi gibi bir amanda. Kömürlüğümde gidiyor, böyle günce. Böldü, yo, ben etrafı bitti demeyim bitgandan keyin kelib haydab sinab o'zlari ham birga haydab ko'radilar keyin mana qoniqish hosil bo'lgandan keyin olib ketadilar hozir adashmasam bu traktorimizda oldi chiroqlari ham bor a hammasi bor oldi chiroqlari ishlaydi ishlaydi stop chiroqlari ham bor hammasi bor buni ham ko'rsatib o'ting kechasi Kunu bilen işle günde bir az günde kol kol iş kol edigon bu kısa onga avora bilek er tesige boru buyurma diyor. Sıvetleri fareleri yonadı. Keçesi hem işle aşka inkonyat bor. Yani fareleri bor. Yonadı keçesi. Orkası dayan bor. Oldu dayan bor. Kıyın fareleri akumulatörsiz hem yonadı. Dinlemi bor özü tök beredi. Pramoy işle veredi. akkumulyator shart emas akkumulyator faqat zavodit qilishga xolos hali akkumulyatorni yeb ertaga akkumulyatorga qilib o'tirmaysiz bu traktorimiz benzinda yuradi ha benzinda yuradi bu tomoni ham qiziq yurtdoshlarimizga chunki hozir benzin qimmat bu benzin xarajat qancha bo'ladi benzin xarajati bir soatga ishlagan payti ishlagan payti bir soatiga bir yarim litr benzin rasxod qiladi hech qancha igi rasxod emasda bir yarim litr endi odam traktorni olgan odam endi har xil odam bo'ladi texnikani tushunadigan tushunmaydigan mahoratiga bog'liq man o'zim minsam o'sha bir yarim litr bilan ancha joyni haydasam bir kishi to uni manga o'xshab minguncha ancha rasxod qiladi kam keyinchalik o'rganib ketadi aka hozir bu traktorimizni butun o'zbekiston bo'yicha tayyorlab yetkazib berasizmi tayyorlab beramiz vodiyga o'zimizni vodiyga доstavka qilib berishi mumkin vohaga kelishamiz u uh, ma'lumot o'sha şey, so'ralganda beriladi keyin yana bir ma'lumot uh, pul o'tkazish yo'li bilan ham beramiz chет raqamimiz bor sчет beramiz uh, pul o'tkazib pul o'tkazish yo'li bilan ham o'tkazib beramiz u boshqa bo'ladi kelishiladi ha hozir pul o'tkazib berishsa ham kelib o'tirishmaydia ha. ha? Yok, Pül, ise, bu mesela zakas birisi oldunan oldunan zekolat kaç bir şey? Kaç çeke kilise, tıratını kilisemiz işleşini kördü başka bir şeydi. Kaç çeke kilise, kilisken pulunu yarımını tölesizler. Hoganını bitkandan keyin tıratını kilib, beni köremiz, haydam köremiz, keyin tölab tıratını ok kete verdiler. Ben o zaman bu yerde bunda spidemetre koyulgan, bunun sebebi tezliğini ölçeştirmemiz. Huzur, bana şu teknik hamızda hatta ki speedometer var mı? Haa, var. Speedometer var, bu ölçeş tezliğini ölçeştirmemiz. Asıl şu pre bekliği kararı, moya ile almıştır yürüyüşüne hesap koyulur. Şimdi, kaç saat bu kadar bilinmedi ki o zaman. Çünkü pre bekliği kararı almıştır bana bu? Cipliğine. Haa, bu cipliğine. Işte mana bu tormoz bu tormoz bu gaz gaz bu yerda elektron qismlari elektron qismlari bunisi farami bu povarotnik bu ha поворотник ham bormi h pоворотnig bu ha, bunisi manausi farasi mana obshiy yonishga mana bu поворотник bu chap tomon поворотник bunisi o'ng tomon поворотник bu o'rtadagi qismi hamma faralarni yonish yonishi uchun bu Mənu zəvədir. Böylədir Bu xolata heç kim yondur olmaydı traktor. Kaliteti bəməsə yondur olmaydı. Kalitini tutub bir mətə əliqləsiz. Keyin zəvədir. Bu yaxı ötəylik. Bu yada ıı, patsosu bor. Şu patsosunu görəcəyik, göstərib ötəmiz Bu yaxı burcu. Mənə də bor. Birinci yondurışkə bunu mən bu yaxı tortub bu patsos. Bu benzinini sürüb bir məşlələr bor. Bu yaxı Şimdi bunu bir böyle. Edin, yok, bu yoqqa e, tuurib qo'yamiz bo'ldi zavadda shunday holatda bo'ladi agarki akkumulyator o'chib qolibmi yoki yondiraolmasangiz bu yerda qo'l bilan ручной yondiradigan haligsiham holati ham bor mana <laughs> ikki xil holatda bu tomondan muammosi yo'q yo'q muammo yo'q traktorimizni ham ruchnoy ham kalitda zaведит qilsa bo'ladi bo'ladi ha hop boburjon bu yoqda yana bitta traktorimiz bor bu oldingi safar shu paytgacha qarib turganmiz bundan buni ham gidravlikaligi bor keyin ruchnoyi bor mana bu yerda mana ruchnoy ko'tarib tushirishi bor bu ustiga o'tirib ko'targanda yengil, yengil bo'ladi buni odamlar aka hozir bu ruchnoy ha. ko'tarib tushiradigan qismini ko'rsatib o'tganmiz avvalgi dasturlarimizda lekin mana bu gidravlika holatdagisini ko'rsatmadingiz ha Bu gidiravlilikli, halat tekinet. Yani, o ya o zaman yandırı korsete bir ama, hop yandırı varımız. shugidravlikasi bunda распределитель qo'yilmagun buni ham o'zim o'ylab topganman u распределитель ertaga buzilsa u remont qilishi rosa muammo o'shanga oddiy sodda qilib mana qilib qo'yib qo'yganman ko'tarib tushishi mana shu yerdan bunisini yopib bunisini ochasiz bunisini yopib bunisini ochsangiz ko'tarib tushirib beraveradi bunisida mana ruchnoy bunga ham gidravlika o'rnatsa bo'ladi A, bundagi oldingi kamchiliklar xuddi s bunda ham yo'q bui yo'q qilgan bu buni qanaqa o'tkichi bo'lsa qanaqa ishlashi bo'lsa bunda ham xuddi shunaqa faqat buni oralig'i to'g'riroq bitta gaga minib yuradi bu ko'proq teplиа kichkina joylarga moslashgan keyin laboga ham labogaam damaz sunaveradi bunisi oltmish yetmish aga bo'ladi balonlari razmerlari o'zgaradi buni oltmish bo'ladi yetmish bo'ladi haydashi ot kuchi hammasi bir xil kuchi yetarli buni balonni aylanib qolib boksvat qilib kuchi yetmay qolish bunday yo'q o'chib qolish unaqa yo'q kuchi yetarli hozir bu traktorimiz bilan mana bu traktorimizni motor qismi bir xilmi hamma yog'i bir xil ko'rinishi boshqasi faqat motorni ot kuchi ham bir xil ot kuchi ham bir xil gidravlika sistemasi yo'q bunda bu ruchnoy Uh, narxida ham farqi bor bu bilan buni buni kelishamiz telefonda aytilmaydi aytilmaydiop uh, oralig'i masofalari kengligi bu bilan bu farqi shu bir yigirma bunisi oltmish yetmish bo'ladi shu bu mini traktorlarimizni asosan qayerga foydalanish mumkin misol katta dalaga ham ishlatsa bo'ladimi buni dalaga ham ishlataverasiz bog'qa ham ishlataverasiz teплицаlarga ham ishlataverasiz bu hamma joyga moslashgan ishlataverasiz xohlagan keyin yana misol qaysidir yer qattiq bo'lishi mumkin toshliq joy bo'lishi mumkin bunaqa holatda ham traktorimiz qiynalmaydimi yo'q qattiq yerniko odamlar ham baribir tushunadi dehqon o'zi biladi bizdan yaxshi biladi dehqonlar qattiq yerni katta traktorlar ham haydamaydida bir suv quyib yetilgandan keyin keyin haydaydi ishlayveradi bunga yana bir yangilik odamlar so'rashi mumkin o't o'radigan qo'ysa bo'ladimi o't o'radigan qo'ysa bo'ladi e, e, zakaz qilganga o'rnatib beramiz oldiga o'rnatib beramiz aka hozir faqatgina mini traktor <laughs> yasaysizmi yoki qanaqadir yana ixtirola bormi bundan tashqari bu chizel puligidan tashqari bu qo'shimcha agregatlari bor buni hali ko'rsatmadik makka ekadigan selkasi bor kartochka yekadigan selkasi bor dori sepadigan apparatlari bor keyin kartoshka qaziydigan копател bor shu qo'shimcha jihozlari o'sha u narxi ularni boshqa alohida hisoblanadi kelishsak ularni ham qilib beraveramiz hozir mana bu qirg'iziston tojikiston qozog'istondan ham Zakas bo'lsa tayyorlab beraverasizmi tayyorlab beramiz faqat ozgina vaqt bor innovatsion vazirlig bilan hamkorlikda ishlayapmiz hujjatlari bitib qoldi xudo xohlasa hujjatlari bitsa qo'limizga sertifikatni bo'lsa xudo xohlasa chetga ham eksport qilamiz aka demak hozir hamma kutib turibdi shu traktorlarimizni yerda qanday ishlashini bir ko'rsatib o'tsangiz albatta bunisini ham bunisini ham ikkalasini man hozir o'ylashim bo'yicha adashmasam bu motorlarda ham farqi bor yo bir xilmi motorlari ot kuchi hamma yog'i bir xil ishlashi ham hammasi bir xil faqat hozir buni amalda mana haydab ko'ramiz bunisi bilan haydaymiz bunisi bilan aatoamiz ko'ramiz hozir <laughs> mana shu traktorlarimizni <laughs> faqat benzinga emas bu gazga ham yuradigan qilsa bo'ladimi yo'q gazga yuradi bu motor gazga ham yuraveradi gaz bunaqa ishlashga manimcha kuchi yetmasa kerak qizdirib qo'yadi yoki kuchi yetmay qolishi mumkin u benzinda baribir baquvvat aka unda bu traktorlarimizni bir ishlashini ham ko'rsatib o'tsangiz Albat albatta yurtdoshlarimiz o'zlari ko'rib guvoh bo'lishadi albatta mana boburjon mana u yerimiz endi o'zi hayda mabu traktordaman haydayverib haydalgan yer bu yer to'g'ri odamlar haydargan yerni haydadi de deb aytishi mumkin lekin haydashiga javob beraman xudo xohlasa bu xato yerni ham a aytganimdek haydayveradi Eğer bu yerden hem katıgrov joylarının topu fayda var mı kursatımız. Birinci haydaymış. Bu menü traktörde işler cere önünü hem kuremiz. Kıyım ünlüsü de mene mayli çizili de işler için hem kuremiz. İkkele traktörünü hem uzu Bana hani, onun için de haydaş Cerevini gördük Bunun de Onu hani çizili Bunda aslında köpünce şu Ekin ekilden ekilgandan Keyin işle verildi Bunda kurtuvası Oçarı boğur Şu ekinler O verildi Bunu ham haydap kursatamıyoruz Mene haydaş cera yönlüyorum. Kördük mene katlı yerini yav haydaşlar. Yumuşak yerini yav haydaşlar. Bemar ol. Zakas berişinler mümkün. Bütün Özbekistan böyle. Yasa berişim, berişimiz, tayola berişimiz mümkün. Bemar ol. Bir tane yerim de süreçler bese. Malik mene masalatla berip türemez. Yani yangilikler, koşumca yangilikler bese. Yurt dostlarımız yet yetkisi beremez. Ye, Bunu olduğu köpçülük süreçte. Öt öyle diyor, jatka koysa böyle mi? Örneğe veremez. maslahatlashib kimga kerak bo'lsa o'rnatib berish bizni qo'limizda bor xudo xohlasa qilib beramiz aka sizga ham rahmat shunchalik ma'lumotlarni berib o'tdingiz agarda qandaydir yangiliklar bo'lsa chaqirsangiz yurtdoshlarimizga chiroyli qilib yetkazib ko'rsatib o'tamiz rahmat boburjon minnatdormiz xush kelibsiz